Assalomu alaykum do'stlar. 10-inchi kanalga xush kelibsiz. Sizning narxingiz qancha? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Sizni bozorda yaxshigina narxga olishadi desam ishonasizmi? To'g'ri, men ham xitoylik yosh yigit yangi rusumdagi iPhone sotib olishlik uchun o'z buyragini sotib yuborganligini eshitmagunimcha ishonmagan edim. Venker web sahifasida berilgan ma'lumotlarga ko'ra, inson organlari transplantatsiyasidagi ba'zi a'zolar yetishmasligi sababli operatsiyalarda ishlatiladigan ba'zi organlar qora bozordan yoki Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xalqaro organlar savdosidan va hattoki odam savdosi orqali yetkazib beriladi. Afsuski dunyoning turli burchaklarida ko'p odamlar qora bozorda o'z a'zolarini muhtojliklari sababidan sotishga majbur bo'lishmoqda. Xo'sh, qora bozorda sizning a'zolaringizning narxi qancha turadi? Agar tayyor bo'lsangiz, arzimas mehnatimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va albatta o'z fikringizni izohlarda qoldiring. Demak, biz boshladik. Birinchi organ. Buyraklar. Buyraklar qora bozorda eng mashhur organ hisoblanadi. Shu sababli ular noqonuniy sotib olinadigan eng qimmat a'zolardan biri bo'lishi ajablanarli. Taxminan 200 ming dollar turadigan bu a'zolarga yuqori qon bosimi va diabet kabi kasalligi bor insonlar muhtoj bo'lishsa-da, uni sotib olishga qodir emaslar. Afsuski, juda kam sonli AQSh bemorlari o'z hayotlarini saqlab qolish uchun qonuniy imkoniyatga ega bo'lishadi. 2013-yilda AQShda 100 mingdan ortiq odam operatsiya kutish ro'yxatida bo'lgan bir paytda atiga 16896 ta odamda buyrak transplantatsiyasi amalga oshirilgan. Shunisi e'tiborga loyiqki, bu organlarning narxi Xitoy va Hindistonda anchagina past. Ikkinchi organ. Jigar. AQSh va dunyoning boshqa davlatlarida jigar xastaliklari, jumladan alkogolli jigar kasalligi, gepatit, B va C, siroz va karsinoma kabilar ko'payib bormoqda. Bu esa ko'proq odamlarni transplantatsiya qilishni talab qilmoqda. 2015-yil holatiga ko'ra, har yili taxminan 30 ming amerikalik surunkali jigar kasalliklaridan vafot etadi. Qonuniy transplantatsiyani kutish ko'pincha juda uzoq vaqt davom etadi va bu operatsiyaning narxini ko'plab bemorlarning hamyoni ko'tarmaydi. Qora bozorga murojaat qilish jigarni almashtirishni osonlashtiradi va arzonlashtiradi. Agar siz bugun jigaringizni sotsangiz, u taxminan 157 ming dollarga yaqin daromad keltiradi. Agar sizning jigaringiz sog'lom bo'lsa, siz uning bir qismisiz yashashingiz mumkin va aftidan qolgan qismi qayta o'sadi. Bir parcha jigar uchun qora bozorda xaridor topish qiyin bo'ladi, lekin u sizni millionerga aylantirishi mumkin. 3-chi organ yurak. Agar sizga seni yuraklaring 3 kun ichida to'xtaydi, bordi-yu sog'lom yurak topa olsang, transplantatsiya qilib beramiz deyishsa, qanday ahvolga tushasiz? Menimcha, umringiz mobaynida qilmagan ibodatlaringizni shu 3 kun ichida qilishga urinasiz yoki qora bozorga murojaat qilish vasvasasiga tushishingiz mumkin. Yurakni qonuniy xayriya qilish uchun 997.700 dollar kerak bo'ladi. Bu yurak transplantatsiyasi operatsiyasi bilan bog'liq taxminiy 1.400.000 dollarlik to'lovning asosiy qismidir. Xo'sh, sizda shuncha pul topiladimi? Aksariyat odamlar o'z hayotini saqlab qolish uchun 1.000.000 dollardan ortiq mablag'ga ega emaslar va qora bozor bu jarayonni ancha arzonlashtiradi. Noqonuniy ravishda olingan yurak 119.000 dollarga baholanadi. 4-chi organ. Shoh parda. Ko'z shoh pardasini shikastlanishi sizni ko'rlikka olib kelishi mumkin. Shuning uchun tanangizning bu qismi qimmatli ekanligi ajablanarli emas albatta. Har doimgidek, qora bozor bu ehtiyojni qondirishi mumkin. Qonuniy yoki noqonuniy bu eng tez transplantatsiya qilinadigan to'qimalar hisoblanadi. Xabarlarga ko'ra, shoh parda qora bozor orqali 30 ming dollarga baholanadi va odatda jasadlardan olinadi. Ammo kimdir siz o'lganingizdan keyin shoh pardangizni sotib yuborsa, sizga bu puldan ne naf? 5-chi organ ilik. 1 gram suyak iligini boshqa birovga ko'chirish qonuniy ravishda kamida 3 ming dollar olishning eng tezkor usuli hisoblanadi. Ammo genetik jihatdan mos kelishi biroz mushkul masala. Siz rozi bo'lgan taqdiringizda
ham bu ish o'ta og'riqli va mashaqqatli ekanini esdan chiqarmang. 6. Organ tuxum. Bilasizmi? AQSh qonunlariga ko'ra inson tuxumlarini sotish va sotib olish qonuniy hisoblanadi. Ammo hali ham yosh ayollarni o'lja sifatida foydalanuvchi xalqaro qora bozor mavjud. 2019-yilda Xitoylik kollej talabasi $9,000 qarzini to'lash kerak bo'lgani uchun tuxumlarini noqonuniy tug'ilish agentligiga sotgani haqida xabar berilgan edi. Ayni paytda ba'zi manbalarga ko'ra qonuniy donorlarga maxsus xayriya agentliklari orqali $5,000-$35,000 va hatto $50,000 kompensatsiya berilishi mumkin. To'lov donorning sog'lig'i, tashqi ko'rinishi, entik kelib chiqishi, ma'lumoti va aql darajasi kabilarga bog'liq. Biroq jarayon siz o'ylaganchalik oson bo'lmaydi. 7. Organ. Suyak va paylar. Ishonish qiyindek tuyuladi, lekin hatto sinmagan inson suyaklari ham qora bozorda sotiladi. Paylar esa talab qilinadigan yana bir elementdir. Suyaklar va paylar odatda jasadlardan o'g'irlanadi. Butun jasad taxminan $5,000 tushadi. Shuning uchun suyakning narxi uning bir qismini tashkil qiladi. Ishonmaysizmi? Unda Skull Unlimited saytiga kirib, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ularni qonuniy ravishda sotishadi va hattoki sizga chegirmalar ham qilib berishadi. 8. Organ. Arteriya qon tomirlari. Bilamizki, yurak kasalligi insonda rivojlanishi mumkin bo'lgan eng keng tarqalgan kasalliklardan biridir. Ushbu muammoni hal qilish uchun arteriya qon tomirlaridan tortib, yurak transplantatsiyasigacha bo'lgan ko'plab operatsiyalar qo'llaniladi. Arteriya transplantatsiyasi ko'p amalda qo'llanmasa ham, tananing ushbu qismiga talab hali ham mavjud. Darhaqiqat, arteriyani sotish o'rtacha $1,525 tushishi mumkin. 9. Organ. Ingichka ichak. Ingichka ichak transplantatsiyasi kamdan-kam uchraydigan murakkab operatsiya hisoblanadi. Ammo ba'zi hollarda omon qolish uchun eng yaxshi variant. Ushbu protsedura odatda ingichka ichakning ko'p qismini olib tashlagan yoki ichak yetishmovchiligidan aziyat chekadigan odamlarga taklif etiladi. Deyarli har bir inson organi yoki tana a'zolarida bo'lgani kabi qora bozorda ingichka ichakni sotib olish va sotish mumkin. Ko'chaning taxminiy qiymati $2,519 tashkil qiladi. Taqqoslash uchun qonun uni yo'l bilan yangi ichakni olish $1,100,000 tushadi. Ammo bu transplantatsiya operatsiyaning qimmat xarajatlarini ham qoplaydi. 10. Organ. O't pufagi. O't pufagi jarrohligi o't pufagidagi toshlardan aziyat chekadigan har 10 amerikalikdan bittasi uchun asosiy imkoniyatdir. Biroq o't pufagini olib tashlagandan keyin uni almashtirish juda noodatiy bo'lar edi. Shunga qaramay sog'lom o't pufagi qora bozorda $1,200 qimmatroqqa sotish mumkin. Biz bu yerda shunchaki 10 a'zoni eslab o'tdik xolos. Agar Alloh bergan milliardlarga teng ne'matlarni yana bir bor sizga eslatib, shukr qilishingizga sababchi bo'lgan bo'lsak, biz o'ylagan maqsadimizga yetdik deb o'ylaymiz. Mana do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Va shunga o'xshash qiziqarli, hayratlanarli, g'ayrioddiy va eng muhimi foydali ma'lumotlar va videolar unutmang. Faqat 10-chi kanalda. Shunday ekan, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, bizdagi har bir qiziqarli yangi videolarni tomosha qilishda siz birinchilardan bo'lasiz.